Yulduzmonova bilan bo'lgan mojarodan keyin Yulduzmonovasidan tortib Halima Ibragimovnasigacha undan qolgan orqadagi aniq qiltiq-miltiqlarigacha hammasiga o'pishi qilib har bitta iminnoy olishgan javobini. Men seni gapirmayman, sen meni gapirma, bo'ldi. Mayli, o'sha xarakteri yaxshi emas. Sal o'tlab ketdik. Sahnaga men Yulduzmonova bo'lib chiqqanman. $50 ga borgandi. 3000 talab xalqqa chekirib to'yga kirib chiqqanmiz. Bu juda ham qiyin. Kasal bo'lib qolaman, bir kun to'yga chiqmas. Muzur tozalash bo'lsa, muzur tozalar. Shundoq ham TikTok bosib oldi hamma joyi. Play, have to play dedi-yu. San'atkorga erkinlik kerak. San'at jar yoqasiga kelib qoldi. Lekin bugun bizga ustozlik qiladigan ustozlarimiz o'zimizni oyog'imizdan bol to'rt tursa. Jeral Jo'ray bilan Yulduzmonova yotib olib eshitmaydi-yu. Bir kechada boshini kurs-kurs-kurs urib yerga tiqib qo'yadi. Sani xalq shunda oborib qabrga tiqib kelyapti. Kommentariya kutib qolaman, negativ buzim yozaveringlar. Meni ham qo'rqib-qo'rqib chaqirishadi-da intervyuga. Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz yulduzlar bilan suhbat ko'rsatmoqchimiz. Ajoyib mehmoni, ajoyib xonanda va aktyor Rustam Usmonov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizdan nihoyatda xursandmiz. Rustam aka, kelayotgan roza Ramazon oyingiz muborak bo'lsin. Sizlarga ham xalqimizga ham muborak bo'lsin. Rahmat. Endi hozir o'tirib qolamiz. Bemalol. Birinchi kelin shu ijod haqidan gaplashaylik siz bilan. Ijodda nima gaplar endi? Ijodda nima yangiliklar bo'yapti? Adashmasam yangiliklar ko'p. Xalqimizga bo'lishsak. Yangiliklar ko'p, Xudo xolisa. Mana bu yil yangi kinolar olinmoqda. Kinolarga takliflar tushyapti. Oldin unaqa joy kino sistemasiga qiziqmas edim. Keyin 2-3 ta kino proyektlarda qatnashib, ichida yurib, katta-katta gos-kinolarda ham o'ynadik. U yerda ham o'zim soham rejissura bo'lgani uchun asosiy o'qigan mutaxassisligim rejissura. Ikkinchi rejissor bo'lib ishladim. 2 ta proyektda va bittasida kartina direktori bo'lib ishladim gos-kinoda. Va hozir Yorqin G'oziyeva bilan yaqinda yana bitta katta loyihani ustida ishlayapmiz. Tanislar aktrisa Yorqin opani o'shalar bilan birgalikda ishlab, hozir ijod ustida faqat g'oyalar olamida yuramiz mana shunaqa qilib, cho'milib. Xudo xolisa endi bajarish kerak ularni. Ha, endi mana kino qilsan chaqiramiz, rolga chaqiramiz ani. Endi o'tda men oddiy o'zim aktyorman. Agar rejissor bo'lganimda o'zim bilardim qanaqa aktyorlarni chaqirishni. Bir marta chaqirish. Yo'q, keyin hada o'rsasam bo'laveradi. Chaqirsam bo'ladi. Endi o'tib ketsa bo'ldi. Yugurib o'tib ketsa bo'ldi. 40 tashimiz qo'sh joyini o'ziga jo'natib yuboraman, bo'ldi. Aynan chaqirdim. Ustamaga studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Aynan yulduzlar suhbatidamiz. Aynan damda ijod haqida mana biroz ma'lumot berib o'tdingiz. Hozirgi kundagi eng trend o'tayotgan insonlardan birisiz. Aynan inson har xil ijod qilishi mumkin-da. Bu san'at adashmasam taqlid yo'li san'atni tanlagansiz. Aynan bu kasbim juda ham bir mukammal qiyin narsa-da, chunki san'at institutlarida ham juda ham qiyin-da buni mana bilasiz. Buni o'zi yoshligidan boshlaganmisiz endi bu taqlid san'atini? Ana Yulduzmonova san'atini. Yo'q. To'g'ritiz, bu janr, janrlar bor. Har bitta yo'nalishda, masalan, san'at desa, obshiy san'at olinsa, uni yo'nalishlari bor. Xonandalik, aktyorlik, masalan, o'sha sirk san'ati masalan, u ham o'ziga yarashib turgan janr. Va parodiya janri ham bu hozirgi madaniyat institutida, Toshkent san'at va madaniyat institutida ham o'tiladi dars. Ya'ni o'sha darsi bor, o'sha imtihoni bor undan ham. Bu juda ham qiyin janr hisoblanadi. Bu janrni men tanlamaganman. Buni tanlashimda o'sha ustozimiz hamma bilgan o'sha xalq artisti Yulduzxonim Usmonovani o'zlarining sababchi bo'lganlar. Bu sohaga imini bu yo'nalishga kirib borishimga o'zlari ruxsat berdi. Ha, o'sha paytda ruxsatdan ham oldin buni rosa ko'p so'rashgan. Qanaqa qilib bu dunyoga kelib qolgan parodiya san'ati. Kutilmagan. Endi oldin ham bo'lgan. Ko'pchilik biladi, mana yosh kattalar agar ko'rsa, Sota qo'zilar bo'lgan, Tannozxonlar bo'lgan, Andijonning marhamatidan. Ular Jaquchi kampirlar bor Xorazmda, bizada ham bo'lgan Shuhrat aka rahmatli Nuraliyevlar bo'lgan. Rahmatli olamdan o'tib ketdilar. Ana ular Yulduzmonovani parodiya qilib yurgan shaxslar.
только алиги узаны киеме да, алиги без образ, без одежды, без ничего халка чеге чыга. Энди уларда реклама болган ошо пайтта, актёр деген номи болган. Шунинг учун халк уларни чиройли кутиб олиб, чиройли алиги кабул кылган. Оддий ҳолатда кабул кылган. Актёр, актёр. Энди юк жойдан ҳеч ким танимайдиган одам бирданига чиқиб келиши албатта ҳаммани эсанкиратади. Har xil fikr bo'ladi, har xil gap bo'ladi. Shu jarayonda bitta konsert bo'lgan. Qisqacha qilib aytib ketaman, o'sha konsertda Yulduz opam bilan katta uchrashuv bo'lish kerak bo'lgan. U uchrashuvga butun O'zbekiston, qo'shni respublikalardan muxlislar keladigan bo'lgan. Yulduz opam bu konsertda qatnashish kerak bo'lgan. Konsertga o'sha uchrashuvga 3 kun qolganda Yulduz opam Izroilga uchib ketganlar. Konsert bo'lib qolgan u yerda. Şu konsertga 3 kun qolganda uchib ketib, biz bu yerda qolib ketganmiz. Nima qilishni bilmaymiz. Xalq o'zi etilgan kunga kelgan. O'sha to'zi tug'ilgan g'oya bu. Bo'pti, men amallab bir narsa topib kelinglar. Kimdir kiyim topib kelgan, kimdir oyoq kiyim topib kelgan, kimdir parik topib kelgan, kimdir men bo'yantiraman, kimdir men makiyaj qilaman, men grim qilaman, qilma shunaqa bo'lib, sahnaga men Yulduzmon bo'lib chiqqanman o'shanda. Как это yopib ketish uchun shouda qilib o'tkazish uchun-da. O'shani 3 kun 3 kun ichida bo'lib ketgan narsa bu. G'oya ham bu siz chiqishingiz ham. Keyin shuna qilib chiqqanmiz. U sayyot.com degan haligi Sardor Komilovni sayti bo'lardi. Oz bormi yo'q bilmayman u saytni, chunki kuzatmayman. Hozir kuzatadigan saytlar ham ko'payib ketdi endi. U ham trenddan tushib ketdi u bolaning sayti. O'sha saytda reportaj qilgan sayyot. Shuhrat Nuraliyevni dog'da qoldirgan yigit degan men haqimda maqola chiqqan o'sha saytda. Keyin u saytni butun haligi O'zbekiston, butun jahondagi barcha joydagi o'zbeklar ko'rardi. Yulduz opam Izroilda ko'rishgan uni. Konsert paytida o'sha chiqqanda keyin o'sha O'zbekistonga kelganlardan keyin ko'rishganmiz, chaqirganlar. Shu bilan keyin Yulduz opam bu talantni bosib o'tirmaslik kerak, buni ko'chaga olib chiqib sotish kerak deganlar. O'shanda nima qanaqa sotaman desam, olib chiqish kerak, yana Shuhrat yuribdi deb o'shandan keyin chiqib ketgan. Birinchi to'yimni ham eslayman. Ha, birinchi to'y qanaqa bo'lgan chiqish bu qanaqa? Birinchi to'yda hozir hali Kadishva tarafga o'tsam, o'sha to'y esimga kelaveradi. Parvoz degan to'yxona bo'lardi, staloyga o'xshagan. Eski to'yxona edi u. Hozir anamda yaqinda bordik to'yga, shunaqa dahshat qilib qo'yibdi, saroyga o'xshatib qo'yishgan. O'sha yerga xizmatga bordik. O'sha parvoz degan to'yxonaga kirib borganman. Endi Yulduz opamning fan klubi bir 20 tacha odam kirganmiz. Yulduz opam bir avtobus bo'lib yuraladi to'yga. 50 ta odam bilan. Biz ham o'sha 20 ta qolmaylik deb orqadan borganmiz endi. Kimdir telefonda, kimdir anu pepitni yonimga qo'yib, so'zlarini qo'yib qo'ygan, kimdir mikrofon olib bergan, kimdir cholg'uvchi, kimdir anaqa ish qilib 3 ta 4 ta mashina bo'lib borganmiz-da. Tabiiy chiqish boshlagan. Birinchisi bo'lgan shu. O'shanda 50 dollarga borgandim o'shanda, o'sha paytda. 2011-yilmidi shu. Jan g'islomayman u ish qilib o'sha yillar orasida edi va o'sha to'ydan chiqib ketishda yana bir aka orqadan chiqib turib, men tam berdim, bunaqa sizni ko'rmagan edim deb o'sha to'ydan chiqishimiz bilan Chernevkaga olib ketishgan to'yga. O'sha kunning o'zi o'sha to'zdan to'y chiqqan. Keyin yoqqandan keyin qaqay endi keyin orqaga yo'l o'sha to'zdan. Endi bildim sotish kerak ekan dedi. Xuddi o'shanga o'xshab to'yma to'y bo'lib ketgan keyin bu yo'q. Ulanib ketib qo'ygan. San'atni nonni yegan odam 3 kun uyda o'tirsa kasal bo'lib qoladi. Mana shu Molda Asalxo'jayeva bilan Molda pan bilan ham ko'p gaplashamiz-da. Karantin paytlarida ayniqsa, keyin haligi roza paytlarida, shu kechqurun Molda pan men bomdodgacha uxlamaylar-da. Bomdod namozini o'qiganlardan keyin ozgina mizg'ib olaman deydilar. Bomdodgacha o'tirib ijod qiladilar ular ham. Shu internetda o'tirib ana qilishadi. O'sha paytda gaplashib qolsam, Rustamjon, men kasal bo'lib qolaman, bir kun to'yga chiqmasam deydilar. Bular o'zi ustoz san'atkorlarni ko'pchiligi san'at xasta insonlarida. Bular o'zi san'atdan keta olmaydi bular.
Etadi mana kecha ham mana Yulduz apa Misrga ketmoqchiman, Turkiyaga ketmoqchiman, san'atdan ozgina pauza qilmoqchiman deganlarida xalq kommentariyaga yozib tashadi. Juda yomon gaplar yozib tashlanganda. Aliga qilgan paytda, o'sha kommentariy yozilgan paytda keyin opa aytdilarki, men dedi ketmayman dedilar. Chunki bular ketmaydi, nimaga ketish kerak? Bular ham vaqtida qancha etapni bosib o'tib davr endi keldi bularga. Albatta. Chunki hozir qarang 60 ga qarab ketgan bo'lsalar shu yoshda bular masalan 60 yoshda o'zimas trendda ushab turish. Mana juda ko'p san'atkorlar yo'q bo'lib ketdi. Masalan, tan olish kerak mana Yodgor Mirzajonovlar qanaqa bo'lgan paytida, Sharof Muqimovlar, Jo'rabeklar qanaqa bo'lgan paytida, G'iyos akalar masalan, qanaqa trendga chiqqan san'atkorlar bo'lganda, uni ko'rganda vau derdi xalq. Mohira Asadovalar. Ana shu san'atkorlar hozir deyarli reytingdan tushib o'sha deyarli hozirgi pokoleniya umuman tanimaydigan darajaga kelib qoldi. Lekin Yulduz Usmonova deylik, G'ulom akani aytaylik, Sher akani aytaylik, masalan, o'sha ular yoshi katta mo'ldapalarni. Bularni lekin shu kungacha xalq baribir taniydi, e'zozlaydi. Agar men sizga aytaman, bugun mana xalq aytyapti, ketsin bu san'atkorlar, pensiyaga chiqsin u. Ertaga bu san'atkorlar san'atdan ketsa, ertaga bularni o'rnini bosadigan va bularni darajasida turadigan san'atkor yo'q. Chiqmaydi bular. Shuning uchun san'atni qaysidir ustunida bular ham bundoq qarasa. Mayli o'sha xarakteri yaxshi emasdir. U hamma insonda bor kamchilikda. Siz bilan menda ham bor misol uchun. Lekin u shaxsiy junni deydi, ish juniga aralashtirma deydi. Shuning uchun bu san'atkorlar ham bitta ustun. Agar bitta ustun qulasa, o'sha san'at sekin og'ishni boshlaydi. O'zi shundoq ham TikTok bosib oldi hamma joyi. Shuning uchun san'at mamlaka bo'lib yotibdi hozir. Qulashi uchun bitta ustun bo'lish kerak, to'rt o'rinda turadigan bo'lish kerak. Chiqib kelsagina keyin o'zi o'z-o'zidan. Aynan hammaga beriladigan savol shu ustiga kelgan insof, kelgan yulduzlarga beriladigan savol. Mana shu hammaga berib qit qiladi, hozir bu 500 savol. Beringchi, beringchi qani. Men yomon savol bermayman. Ustoz shogird an'analarini hammaga berib olmayman shu savol. Nimaga? Nimagiki bu yerga oddiy insonni kelmayapti deb ustudiyamiz. To'g'rimi? Ustoz shogird hozirgi gaplaridan kelib chiqqan holda-da bu narsa. O'sha aytayotdilar ustoz san'atkor Sherali Jo'rayev, Yulduz Usmonova, Mavlud Asalxo'jayeva. Bular haqiqatdan ustoz ko'rib shogirdlar hamchi boshqacha bo'lganda, to'g'rimi? Oldin shogirdlar boshqacha bo'lgan. Biz o'zimiz ham yurganmiz, nima ish o'zi qilganmiz. Shunaqa narsalar hozirgi paytda qanaqa bormi, yo'qmi, nima deb o'ylaysiz? Bu hozir ichib yotgan mundoq chiqib zizda bo'lib qolishdi-yu. Yo'q, unaqada emas. Men hozir bitta narsani aytmoqchiman. Mana shu mashinada yolg'iz yuraman-da ko'pincha. Mana bir xillar o'ylaydi. Yonida odam bo'lsa bemalol o'zini his qiladi-yu. Men yolg'iz yurishni yaxshi ko'raman. Mana shu kun botgandan keyin odam o'zini o'zi bilasizmi? Odam o'zining kamchiligini, o'zini xato kamchiliklarini yolg'iz qolganda asl yuzini ko'radi inson o'zini. O'ylashga vaqti bo'ladi chunki tahlil analiz qiladi o'zini. Bar biladi-yu, men mana shunaqa isqirt odamman, yo men mana shu zo'rman deb o'ziga-o'zi baho beradigan joy bu spalni. Inson yolg'iz qolib, yostiqqa boshini qo'yganda bir kunlik hayotini, masalan, mana shunaqaman, analiz qilaman. Analitik odamman o'zi. Masalan, siz bilan ko'rishdim, bular bilan ko'rishdim, bular bilan ko'rishdim va sizlar bilan suhbat bo'ldimi, men uyga borib o'ylayman. Nima bo'ldi? Anu gapi bilan bu nima demoqchi bo'ldi? Ma'mu gapi bilan nima demoqchi bo'ldi deb men o'zim uchun sekin sipochka qilib xulosamni chiqarib olaman-da. Mana birov bilan urushib qolsam ham menga nima dedi deyman uyga borib olib. Men unga nima dedim? U nima maqsadda aytdi? Men nimaga bunaqa dedim? Mashina qilib chiqarib agar mendan xato o'tgan bo'lsa men borib uzrim so'rab ketaman-da. Sal o'tlab ketdik. Men aytmoqchi bo'lgan narsam bugungi kundagi endi bizning ham yoshimiz kichkina emas, biz ham ancha-muncha narsani, ancha-muncha etapni ko'rdik. O'sha eski konservatoriyada o'qigan paytlarimiz Ziyoda bilan birga o'qiganmiz, bitta kursdoshimiz biz hammamiz. Ziyoda, Umidaxon, Oybek Nigora, Ali Otajon fukasi bor edi, Jamshid. Ular hammamiz masalan 30 ta 40 ta odam bo'lsak bitta kursda
Şundan mı? To'rttami san'at odami chiqdi-da. Bo'ldi. Qolgan hammasi bittasi ipodromda, bittasi umuman boshqa yo'nalishlarga kirib ketgan. İnsonda maqsad ham bo'lmagan. Hozir sizga aytgan savolingiz meni juda ko'p o'ylantiradi. O'sha yolg'iz mashinada yurgan paytim shuni o'ylab qolaman. Biza men birinchi bo'lib san'atga qadam qo'yayotgan paytim o'sha san'at kollejida Hamza Hakimzoda Niyoziy nomidagi musiqa respublika kolleji bo'lardi. O'sha to'qib yurgan paytim Dilfuz Ismoilovani oldilarga borganman. Birinchi bo'lib. Yulzapani oldiga yo'l ochilishdan oldin Dilfuz apaga oldiga borganman. U ham bo'lsa Yulzapa bilan meni tanishtiring. Opa, siz shogirdsiz degan maqsadda borganman. Ha, Dilfuz Ismoilovani ikkita o'g'li bizadan bittami ikkita kurs pastda o'qiyardi. Sardor Sarvarlar. Keyin Dilfuz apa meni rosa yaxshi ko'rardilar. 3 yil Dilfuz apamning oldida yurganman. Shogird. Uyida muzur tozalash bo'lsa muzur tozalardi. Yer chopish kerak bo'lsa yer chopardik. Xudoni bergan kuni bo'sh qoldimmi borardik. Biz nimadir imets qilish uchun emas, o'zimiz uchun. Haqiqatan shu insonni nafaqat san'atini, balki ichki hayotini ham o'rgangan ekanmiz-da, hayotda. Ha. Keyin katta san'atkorlar, bizga eng qizig'i menga o'sha paytda hali bu deyarli san'at olami meni tanimas edi. Men hali kollej o'quvchisi, 16-17 yoshli bola edim bu paytda. Uylarida tug'ilgan kun bo'lsa, Sayyora Qoziyevalar, hojagalar Faruk akalar, mana katta katta ustoz san'atkor, Molda pala, rahmatli Aziz Niyazmetovlar o'tirishardi, Umida Mirhamedovlar hammasi. Endi o'rtog'i bular bitta pokoleniya-ku hammasi. O'tirishsa, biz haligi tarelkada to'rt solib, yo bir patnisda ovqat-poqat solib olib kirardik. Ular chaq-chuq, maq-chuq yegan haligi pochog'i bo'lsa, uni undoq qilib yig'ishtirib, haligi kosaga solib, biz olib chiqib ketardik. Maqsad o'sha musor tozalash bahonasida o'sha san'atkorlarni yonidan ko'rib olish. Chunki biz ularni faqat ekranda ko'rganmiz, hayotda ko'rmaganmiz. Biz uchun ular u bir narsa edi uni yonidan ko'rish. U suhbatlashib u yoqda tursin, bitta rasmga tushish uchun qancha haligi intilish bo'lgandi o'sha paytda. Hozir endi bu pardalar uzilib yo'q bo'lib, xalq bilan artist ham bir-biri bilan anaqa bo'lib ketib qoldi. Hozir artist TikTokga chiqsang hamma san'atkor bo'lib ketdi. Endi qarang, 3 yildan keyin bir kun kirsam, mana shunaqa to'g'rida uzun stol, mana shunaqa to'g'rida Dilfuz opam o'tiribdi, men bitta musor tozalayman. Stol tozalayman. O'shanda Dilfuz opamda qo'llarimdan ushaladi. Ruslan dedilar. Keyin hamma meni eshitsin dedilar. Hamma qarab turibdi, hamma san'atkor. Ichim shu o'qib ketgandek. Bu bola dedilar, 3 yil bo'ldi meni oldimda yurganiga dedilar. Bu bola meni shogirdim dedi. Qarang, shu paytgacha shogirdim degan gap tillardan chiqmagan Dilfuz opam. 3 yil demak sinov muddatida yurgan ekanmiz-da deyman. To'g'ri. Tillalarni yechib tashab ketardilar, dollarlarni qo'yib ketardilar stollarga. O'sha xonalarda yotardik, o'sha xonada turardik, birga choy ichardik, masalan, bolalar bilan bitta haligi yurardik-da o'sha paytda. Keyin shunda ushab bugundan boshlab san joying men bitta dedilar-da. Ana yondagi stoldan joy ko'rsatdilar. Ana o'shandan keyin sekin-sekinlik bilan meni mana shu show biznesining hayotiga olib kirib tanishtirgan ilk ustoz aslida Dilfuz opa. Burilish o'sha kuni. Ha, burilish o'shandan bo'lgan. Keyin malaga parodiya keyin bo'lgan narsa. U parodiyaga kirib kelgandan keyin o'zi xalqda yengillik bo'lib turib, keyin men o'zi o'sha tanigan bilgan san'atkorlar o'zligi hali qilib men hayronman. Qanaqa qilib bu darajada o'xshash mumkin? Dilfuz opam deb oyoqlarini mana kulardilar-da o'sha aniga chiqqan payt. Bo'lishi mumkin emas derdilar-da videoni ko'rib. Endi bo'lar ekan shunaqa narsa. Parodiyada oldin nima sani parodiyadan oldin hokimiyatda zam hokim bo'lib ishlaganman. Pomoshnik bo'lib ishlaganman. Tubdan burilish bo'ldi. Burilish ko'p ketdi hozir o'zida. Burilish ham qanaqa bo'lgan bilasizmi? Menga mana shu san'atga kirishimga o'sha 3 martda rahmatli birinchi prezidentimiz bilan o'sha ishlagan paytim endi yoshlarga alohida e'tibor berilardi. Har bitta Navro'z, mustaqillik bayramiga yoshlar nech 10%, 20%, 30% yoshlardan terib-terib olib borilardi. Biz o'sha borganmiz o'sha paytlarda. Karimov shunda yonlardan ko'rganman, Poshoni ko'rib.
qo'llarini berib o'tib ketib, keyin har 31-avgustda mana bu Qatag'onlar shahidlar maydoni Yunusobodda jarda anaqa bo'lardi, osh berilardi. O'shatlarga borardik biz. Bu insonni mana podshoning yonidan ko'rganman. Juda ham ko'p tushimda ham ko'rardim-da bu insonni. O'ngimda ham ko'rdim. Hozirgi Shokat aka Miromonovichi bilan bir marta suhbatda bo'lganman. 2011-yilmi? Noyabr oyida yangi shahar hokimiyatining binosida suhbat bo'lgan. 40 minut suhbatlarda bo'lganman. O'sha paytdan keyin o'sha menga e'tibor katta bo'lib ketib qolib, u aniga bo'lib ketib qolgan. Men o'sha birdaniga boshliqqa aylanib qolganman yerda. Hali kichkinaman, 22 yosh bo'lganman o'sha paytda. Shokat aka mundoq qilib chaqirib, "Yoshing nechida sani?" 22 desam, hokimga qarab, "Sodiqov janoblari, shu kichkina bola sizga dedi, pomoshnikmi, sizga anaqami, sovetchikmi?" dedi. "Hozir shu yigitimiz desa, qarab turib, qani gapirchi?" dedilar. Endi o'ta suhbat ketgan, shunaqa katta narsalar bo'lgan. U paytda Ilmira Bastixanovalar, premyer-ministrlar hammasini oldida endi tasavvur qiling, kichkinaman. Qo'limda na bitta hujjat bor, na boshqa bor. Shunda chiqib, endi oratorlik bor, mani yutug'im shunda. Qo'shilib ketaveraman anaqaga. Endi qilgan ishingni gapira olishing ham kerak-da, kimdir mehnat qiladi-da, gapirib bera olmaydi, tushuntirib bera olmaydi, chunki hech narsa qilmaganda gap eshitaveradi. Amanda haliga qilganga yarasha o'zimni mehnatimni ko'rsata bilganman. O'shaning uchun keyin dushmanlar ham ko'payib ketdi, keyin kreslo janjali boshlanib ketdi. Keyin bu orada pastavalar bo'lib, boshqalar bo'lib, oxiri ko'nglim qolib ketdi bu sohadan. Keyin sraza keyin u yoqda ham borda, mafiya o'ziniki. Men shuning uchun aytaman, hokimiyat tizimimiz ham qaysidir ma'noda juda ko'p taraflari chirigan tizim. Yengitdan isloq qilish kerak. Bu qonun u yoqdan chiqib, to xalq oldigacha, o'sha hokimiyatgacha, quyi tizimga yetib kelgunga qadar tarmoqlab ketadi-da. Xuddi daraxtni ekib qo'ysang, tomiri bitta bo'ladi ekaningda, keyin tomir yozib ketadi. Xuddi o'shanga o'xshab, u qonun o'tda chiqib turib, amalga tushgungacha u ham mamlaqa o'sib ketadi. Shuning uchun menga ko'pchilik aytadi-da, siz nimaga politikaga aralashasiz? Nimaga haliga ko'p fikrlar beramanki, mana o'zingizlar ham agar ko'rgan bo'lsanglar, juda ko'p masalada o'zim murojaatim bilan chiqaman. Mana yaqinda ham o'sha temir yo'l masalasida ham ko'chadagi qurilish, yo'l qurilishi vazirligiga ham katta murojaatlar bilan chiqdik. Bayroq masalasida mana katta Qo'rg'ondagi piratlar bayrog'iga o'xshab osib qo'yibdi bayrog'imizni. Uni gapirib chiqdim, bir kunda aniq almashtirishdi uni ham. Aynan, xalqni o'yladi. Yo'q, bu xalqni o'ylashda emas, bu davlatning yuzi bu. Har bitta yo'l bo'lsin, o'sha bitta mahalla bo'lsin, yo bitta bayroq osilgan bitta haligi stoyka bo'lsin o'shatdagi. Bu narsa bizning yuzimiz. Bu xalqning yuzi emas, bu davlatning yuzi. Chet eldan kelgan odam xalqqa emas, birinchi bo'lib atrof muhitinga qaraydi. O'sha eski binolar bo'lsin, Samarqand, Buxoro. O'shanga o'xshab keyin men aytamanki, bu soha menga yangilik emas. Men bu sohada ishlab, ancha ishlar qilganman. Juda ko'pchilik yaxshi taniydi. Farid Erkinovdan o'sha eski Usmonov shahar hokimi. Undan keyin hozir ancha muncha odamlar o'zgarib ketdi. Tanzila Narbayeva ham misol uchun o'sha federatsiya raisi edi. Juda ko'pchilik bilan xullas ishlaganmiz o'sha paytda. O'zi aksariyat san'atkorlar avval san'atdan keyin siyosatga o'tardi-da. Bu hozir teskarisi. Birinchi boshlab keyin san'atga adashmasam, yaqinda to'yingiz bo'ldi. To'yingizga albatta shu bus Laziza. Olib chiqishdi. Nega biz ham aytmadingiz to'yingizga? Nega biz studiyamizga? Men hech kimga aytganim yo'q to'yga. O'zi to'yi yopiq qildirmoqchi edik biz. Chunki unaqa jak haligi tarqalishi, endi u qiz san'atga aloqador emas. Turmush o'rtog'im. Yo'q, turmush o'rtog'im san'atga aloqador bo'lmaganligi uchun, ular ham siyosatda odami oilasi. O'shaning uchun u insonlarni ham o'ylagan maqsadda yopmoqchi ham bo'ldik. Har xilini o'ylab ko'rdik. Ishim tegidan kelayotganda telefonlarni oldirtirib qo'ysam ekan. Bir narsalar o'yladik-da endi lish bo'sh yerdagi ma'lumot tashqariga chiqmasin degan maqsadda. Milliy gvardiya bilan gaplashdik, ichki ishlar bilan gaplashdik, ishim tegi odamlar qo'yishib anaq qildik. Hamma narsani rejasini qilib, lekin baribir imkon bo'lmadi. Baribir iloji yo'q, ishonmadik. O'shaning uchun mayli dedik. Keyin hammasi keldi.
Aynen. Da. Soğukçuluk masalaları, keyin bu keneyimlerini uzis topken misiniz? Yok ki, üdügüle topup. Yok, üdügüle topmadan. Keyin bulmadı değil mi benim için? Bana ettim ki, boya şu hakimiyette işlegenimden ki, hakimiyetten ahir boşagan ben. Sebabı, şu hakimiyet tizimindeki az günü kelişme uçuluklar, tüşünme uçuluklar, maşanak narsalar için odamı zedek koyardı. Köylünüzü kaldır bu arada. Ki ottan boşaganimdan keyin hozir Shavkat akani nazarlari tushdi bir maktabga, Sergelida 300-yil litsey maktab. O'sha paytda ham anaqa qilingan ixtisoslashtirilgan litsey edi. O'shatga mani ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha chaqirtirishdi u yerga ishlashga. O'sha ishlagani borgan paytimda bu kızı ko'rib qolganman. Ko'zlar ko'zlar. Ha, 8-sinf sinfda o'sha paytda. 9-mi? 8-sinf sinfida. Qarishni eshitgansiz. Yo, keyin mana shu 7 yil kutganman. Keyin 7 yil mana shu sevib shu qizni kutib. Qarishgandan keyin 7 yilda ana. Ha, oradan shuncha yil o'tib mana turmush qurdik keyin. Hozirgi kunda mabatsinolar 3. Aynen. 33 ga kiraman bu yil xudo xolasa. Qachon kirasiz? Tug'ilgan kuningiz qachon? Sentyabr oyida. Sentyabr. Nechinchi sentyabr? 28. 28. Osh so'rasiz. Ha, osh so'rasiz. Osh qilib beraman, deribsan aka shunga. Bitta osh qilib beraman. Xudo xolasa. Boramiz. Aynan ustam aka dedi, tahlil san'atiga yana qaytamiz qaytamda. Sizga negativlar juda ham ko'p. Hozir kunda ham ko'p. Yaqinda shu narsaga amalda hozir bo'lgan. Men maqtanasa aytmoqchi shu narsani, gapingiz bo'ldi, uzr so'rayman. Halimaxon gapirib chiqdi sizni. Yaq atrofda. Ularga yana qiz nima? Atvet qaytarmadingiz. Atvet qaytarganman. Qaytarmadingiz. Qaytarganman. Yulduzmon vasdan tortib, Halima Ibrohimnasigacha, undan qolgan orqadagi aniq qiltiq-miltiqlarigacha hammasiga o'pishi qilib har birta imenni olishgan javobini. Men o'shanda ham aytganman, men birov bilan ishim yo'q. Agar birov men bilan ishi bo'lsa, men hamma ishimni tashab qo'yib, o'sha bilan shug'ullanaman. Odat shunaqa menda. Javobini olgan. Hammas. Lekin aytgansizki, bitta intervyuingizga men ketaman. Paradisan, tashab ketaman degansiz-ku. Ne tashab ketmadingizni oxirini ham qo'shimchasini ham qiling. Bu savolga yana bitta javob berib ketaman. Ko'p joyda so'rashdi, buni so'rashadi, haligacha so'rashadi, nimaga deb. Endi tasavvur qiling. Hisoblab chiqsam 12 yildan ortiq mana shu sferani ichida xizmat qilibman-da. Mayli kimgadir so'kish bo'ldik, kimgadir yomonotliq bo'ldik, kimgadir toshini ko'tarishga, kimgadir g'ishini ko'tarishga majbur bo'ldik bu san'atda. Oson ishi o'zi yo'q. Boy vazir aka aytgandek, har bir ishi o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Lekin mana shu gapni emotsiya ustida gapirganman borib. Endi bu meni oqlamaydi, konechno. Bitta haqiqatdan meni ahvolim o'sha paytda tasavvur qilish uncha-uncha odamga emas edi. Men bir hafta uyimda qamalib, hali eshiklarni yopib olib, uyda o'tirib, men bir hafta o'zimni yana irodamni ustida ishlaganman. O'sha Yulduz momo bilan bo'lgan mojarodan keyin. Xabaringlar bor-a, o'sha mojarolar bo'lganidan. U mojaroni kelib chiqishi, u kimdan chiqqan gap, kimmi gapi, o'zi mana shu laganlar gapi bilan bo'lgan atrofdagi. O'sha haligi xuba-xuba qilib haligi kakashkaga qo'ngan pashshaga o'xshab g'uvullagan odamlardan chiqadi bunaqa narsa. Normalni o'zini salohiyatiga ega bo'lgan inson biro-biro bilan hech kimni urushtirmaydi. Ishi ham yo'q. Yulduz opa bilan bizning aloqamiz zo'r bo'lgan. Xudoga shukr, hozir yana ham yaxshi. Yana kelishib haligi qildik. O'shaning uchun yana bitta narsa, o'shandan keyin men intervyuga borganman, aniq ekan, jahl ustida borganman. Chunki bitta bu
Aligi urushdagi ham bunchalik emas, yiqilgan odamga aligi qilinmaydi da. Urush e'lon qilinmaydi yiqilgan odamga. Men qoqildim. Mening yoshim ham kichkina masalan. Men shu biznesda birinchi marta bunaqa katta san'atkorlardan, katta endi bu ham o'ziga yarasha o'sha eski mafiyasida, eski bo'rilar o'sha san'atda. Bulardan men unaqa zarbani yeb, agar meni o'rnimda mumkin balkim boshqasi bo'lsa, davno chalpaga chiqib ketardi. Xullas kalom, o'sha Shuhrat Musayev uyiga borganman. O'sha bloger Shuhrat uyiga borganman. Chunki Shuhrat bilan ham bir oldin bizda konflikt bo'lgan. O'sha konfliktdan keyin men Turkiyaga ketganimda, Turkiyadan qaytib kelib, u yerda konsertim bo'lgan Turkiyada. Karabilda konsert berish o'zi e'lon ham qilingan, u yerda berib bo'lganidan keyin Toshkentga qaytib kelganman. To'g'ri Shuhrat uyiga borib, ozgina razgovor bo'lib, bir-birimizga qo'l tashaganmiz. Men seni gapirmayman, sen meni gapirma, bo'ldi, vse deb haliga qilib qo'l tashlashib men chiqib ketganman. Lekin bu qoida buzildi. Mayli o'zligiga qarasin. Keyin shundan keyin o'sha yerda aytganman. Men san'atni ha tashlayman deganman. Keyin o'tdan chiqib, o'sha asablar joyiga tushib, ko'pchilik bilan o'sha suhbatlashib, haliga qilgandan keyin to'xta. Men shuncha etapdan o'tib kelib, men yana indamasdan hozir men tashlab ketsam, bu nafaqat o'zimni muxlislarimga, meni o'zimga ham bo'lgan nohaqlik-ku bu dedim. O'sha o'ylab qolib, undan keyin yana davom ettirganmiz. Anaqani. Endi u ham bitta kuchli sayohatga bordingiz, mana shu yilda. Nechta sayohatlarni ko'rdingiz, nechta davlatlarga bordingiz? Mana shu yilda emas. Obshiy. Ha, obshiy aytyapman. Ko'p davlatlarda bo'ldim. Именно san'atni orqasidan. Ha. Esingizda davlatlardan tortib, o'sha Qozog'iston, Tojikiston, Ozarbayjon, Rossiya, yoki Turkiya, Turkiyaga endi har yili bir ikki marta chiqib kelardim. Hindiston, Malayziya. Dubayga bormadim lekin, Dubay doiga bormadim. Juda ko'p joylarga bordik lekin. Dubayga endi qachon boradik? Dubaydan sal qo'rqaman, sababi davlanya ham bor. Issiq o'lkayu bu. O'sha issiqlikdan qo'rqaman. Hindiston bizga yanvar oyida borganimiz uchun mo'tadil havo edi o'tdi. Zo'r. Bu yil endi qachon borasiz qaysi davlatga? Endi hozir mana bu karantinlar, pandemiyalar dunyo miqyosida tugasa keyin chiqaman. Ungacha chiqish yo'q. O'zimga o'zim shunaqa deyman. Qani va'da berasiz, bundan chiqqandan keyin o'sha bizaga bitta podarok qilib qo'ying. Xudo xolasa. O'sha suvenir. O'sha yotgan yoniga qo'yib qo'yaman. Yana bir savolim bor edi. O'zbekistonda paradeslarda faqat ikkitasizlar, to'g'rimi? Siz va Bobur aka. Boshqa yo'q hech kim. Bor. Biroz nomi chiqmagan ularingiz. Endi nima uchun bu ikkitasi ham deyishingiz mumkin. Endi mayli Bobur nima san'atini ham o'zining hech narsasini gapirmayman. Endi hamkasb bo'lgandan keyin baribir ko'z-ko'zga tushadi-ku, o'rtog'imiz. U ham o'ziga yarasha san'ati bor, uni ham ijodi bor, omadini bersin mayli. Chiqardi haligi paradislar ko'p bo'lardi agar misol uchun unga ham yurak kerakda. Haligi o'tirib olib u ani internet orqasidan erkakga yarashadigan ish qilinglar. Ko'chada arava tort, tortgan kelsa tortdur. Men o'zimga pozvolat qilmayman ko'chaga chiqib arava tortishni. Uni o'zining egasi bor. Men nima uchun shuncha pul tratit qilib, shuncha umrimni men institutga sarflaganman, shuncha yuragimni butun qilib turib xalqqa ichiga kirganman. 3000 talab xalqqa ichiga kirib to'yga kirib chiqqanmiz. U vaziyatda har qanday vaziyat bo'lishi mumkin, lekin o'zimiz Xudoga topshirib yo'lga chiqamiz, perevallardan o'tamiz, qancha avariya ko'ramiz. Nima uchun men haligi qilishim kerak, nonim uchun kurashmasligim kerak. Xo'p, mayli bugun san'at menga kun bermayapti, san'atdan ketsam. Ertaga siyosatga kirsam, siyosatda haligi o'rin topolmay o'tdan ketsam. Keyin bir qop kartoshka ko'tarib yarmarkaga chiqsam bozorga. O'tda ham kartoshkachilar kelib, "Sen kim eding, bu yerga qachon kelding, qoch, bu yerdan sur, bu yerdan" desa, "Bu ham kun bermayapti, ertaga qatortolda pirojki sotsam." Uni ham egasi bor. Hammasini egasi bor, lekin odam o'zini noni uchun kurasha bilsagina bir ma'lum bir mavqega erisha oladi. Endi aytaylik, aktyor ko'rsatuvi deylik, mana Zo'r TV'da. Aktyor ham ko'rsatuv ham zo'r chiqdi. Lekin qani o'sha yerda chiqqan shuncha paradislar, aktyorlar. Duh yo'q, yurak yo'q.
kurashish uchun o'sha xalqdan kelayotgan toshchi haligi sinovdan o'tish uchun yurak yo'q. Ana o'shaning uchun bular qo'rqadi. Qanaqa qilib chiqasiz deydi mana shu o'shadagi ishtirokchilarda. Hozir men sizga ko'rsatib oldim bu yerda sizga. Duh, qanaqa qilib u bukim, ey to'xtab qolishdan. Qanaqa qilib hozir berdim tashqarida beru savol. Yuragim. Men qo'rqmaysman dedi. O'sha hayajon bo'lishi mumkin. Hayajon san'atkor san'atkor emas. San'atkor hayajonlanib turish kerak. Agar voya qo'yib borsa u stadionda yugurib qoptak tepgandaydi. To'g'ri. Aynan o'sha to'yli marosimlarga qaytadigan bo'lsa, endi kuzatib turaman sizni. Aynan adamda shu kirib kelayotganingizdan kuzatamiz. Aynan sahnaga chiqqaningizdan keyin nimaga o'zi tuzilishingiz shunaqami yoki sizning kayfiyatingiz bo'lmaydi. Nimagadirchi bilasizmi, mana shu ko'zingizdan yoki yuz tuzilish face'dan deyladim. Shunda qanaqadir bir quvnoqlik yo'q-da, shu gaplardan keyin shunaqa bir bo'lib qoldingizmi? Yo'q, rolga shunaqa kirdim. Rolga shunaqa kirdim. Qanaqadir bir baribir ani yorqinlik yo'q-da, endi ko'zli yo'qni san'atingizni men hurmat qilaman. Qanaqadir o'zingizda nimadir bor-da, baribir ichingizda bir dard bormi, ichingizda bir o'shani olib chiqib bergandan keyin yana o'sha gaplardan charchaganmisiz? Telefonni yaqinlashtirib ko'radi-da. Yo'q, aynan. Shu narsani men ko'yam, kuzat. Aynan. Yo'q, muhitga ham bog'liq. Muhitga ham bog'liq. O'sha auditoriyaga bog'liq. Yo'q, kayfiyat emas, odam seriozni bo'lish kerak-da. Agar men hingir-hingir qilib kirsam, yo bo'lmasam kulishim aliga qilsam, sizni kutayotgan xalq xuddi shunday qabul qiladi. Yana ko'payadi negativ. Ha, siz ozgina jiddiylikni. Masalan, men nimaga to'yxona, endi bu to'yxona bilasizki, ichgan ham bor, ichida narkomani ham bor, alkashi ham bor, har xil odam bor-da, misol uchun. Kirganingizdan keyin xotixolani qilib 1000 so'm pulni ko'tarib olib kelib, shu lijba yoningdan bir qishib ko'rib ketsa-da, mana shu 1000 so'mini. Is qoldirib ketish kerak. U ham yirtiq bo'ladi bir chet. O'shani olib kelayotgan odam bilan ham murosa qilinish kerak-da. Haligi qo'ldagi pulni olmay borib qoldirsang, qishib orqadan aylanib ko'tingga bir tepsa tushib tushasan-da xalqqa ichiga. O'shaning uchun o'sha odam bilan ham murosa qilasizki, sal seriozniroqni bersangiz, u ham sizga qishanglab tursang sanamini oldi. U battar qiladi-da. O'shaning uchun bir marta olinadi, bir marta aytiladi. Mana kecha ham to'yga bordik xizmatga. Ichmagan odam haligi birinchi kirishimda musiqa bilan kirib, ashula aytib bo'lib, to'xtagandan keyin salom alik qilaman. O'sha paytda bitta sahnani oldiga, endi baland edi sahna, u odam pastda turibdi. Flat could have to play dedi yo. U nima deganiga men tushunganim yo'q. O'zi ham tushunmadi. Aylanmayapti til o'lgur. Keyin haligi mikrofonni oldi. Men sizni tushunmayapman dedim. Nima deyapsiz dedim. Sam bular to'g'ri kelardi dedi. Deganida keyin shuni oldimda, voy siz tushunishim uchun dedim, men ham sizga oshib qotib olishim kerak dedim. Desam butun zal kulib yubordi-da. Keyin bo'ldi, keyin sudrab olib chiqib ketishdi. Ko'ryapsizmi, shu yerda ham vaziyatdan chiqish. Haliga dialog bor-da xalq bilan. Kutilmaganda bo'ladi. To'g'ri. Bir xil san'atkorlar gapirmaydi. Til boyligi yo'qligi uchun faqat qo'shiqni aytib chiqib ketadi. San'atkor xalqqacha kirgandan keyin har qanday muhitga tayyor turish kerak. Aynan to'yda. Aynan to'yda. Svet o'chishi bor, ustingdan biroz izolyatsiya qilishi bor, kimdir kulishi bor oldinga kelib. O'sha yemabdi-yu bir narsalar deb qoladiganlari bor. Yegani uchun o'zi 2 soatdan beri videoga oladi. Chiqib ketayotganda yana bitta gap qistirish kerak. Keyin kecha ham mana Buxoroga bordik, bittasi ham ishlapa kiymasangiz opaga o'xshamaysizmi dedi. Ishlapam yesam Sherali Jo'rayevga o'xshaymanmi dedi. Desam o'chdi, o'zi gap yo'q. U gapimni analiz qilguncha men o'z mashinaga o'tirib, o'zi Toshkentga qarab ketayotgan bo'lamanda. Nima bog'liqli joyi bor? U analiz qilib yopishtirguncha o'zi biz ketib bo'lamiz. Shunaqa joylari bor. Qatsiroq savol bor. Qatsiroq. Mana siyosatda ham ishladingiz. Siyosatda ham o'ziga yarasha hurmat bor. Baland. San'at ham o'ziga yarasha baland. Bu ham bir siyosatda bir tur. Taqqoslash darajasi siyosat balandroqmi yo'q san'at sizga? Endi siz ikkitasi ham ishlab ko'rdingiz-da, buni tushunish uchun ishlab ko'rish kerak, ichida bo'lish kerak. San'at ma'qulmi, siyosat ma'qulmi?
Balandlik darajasi. Siyosat, конечно, ustun. Last dedi-ku. Siyosat ustun. Siyosat albatta o'sha davlat chiqargan qonuni, konstitutsiya sizni bosib yanchib qo'yadi. Lekin uni ishlata bilgan odamlarga ham bog'liqda. Ana hokimiyat tizimida o'tirsa bir chirigan miyasi bilan bitta joyda boshliq bo'lib, u o'tirsa yoniga to'rtta chiriganni yetaklab, u chiriganni orqasidan bir 50 ta chirigan bor keladi. O'zi tushunmagan fikrni qog'ozga tushirib unga beradi. U tushuni 2 soat qaram, anaqa bo'lsa kerak deb yozib hisobot shunaqa berib yuborlar. Shundan ketyapti hamma narsa. Lekin san'atdan kattagina kuch. Ha, shunday. Nimagaki, qarang. Davlat siyosati bilan xalqni o'rtasida san'at bir ko'prik. Botdan olingan SMS xalqqa yetib borishi, qanaqa darajada yetib borishi uchun san'atkorlarda katta gap. Bekorga xalq artistlari unvonlari berilmaydi, bekorga büyük xizmatlar berilmaydi, bekorga qahramoni, O'zbekiston qahramoni unvoni berilmaydi. Ana kuni Munojat opa bilan gaplashib qolsak ham, rosa xursand bo'ldim-da Munojat opa bilan. O'zbekiston qahramoni dostoyni-da o'zini san'atiga bu inson. Yo'q boshqa Munojat Yo'lchiyeva. Ertaga bu tarixda o'zi legenda, bu tarixda qolgan shaxslarda bular. Yulduz Usmonova ham boshqa tug'ilmaydi. Men yasasagan. Lekin o'shatda adashmaslik kerak. San'atkor shuni bilish kerakki, haligi qo'shiqni so'zlari bekorga oldin nimaga ko'p qo'shiqlar zapretga tushib qolgan? Sizlar bilsanglar kerak, endi bular bilmasa kerak, bular hali yosh. Zapretga tushgan qo'shiqlar bo'lardi. To'g'ri. Bilsangiz agar. Nima uchun? Da, chunki ana o'shatda xalqni bir qo'shiq bilan ko'tarib yuborish mumkin. Mana o'zingiz Qirg'iziston voqeasidan qirg'izlar qo'shig'idan keyin qanaqa to'polonda bo'lib ketdi. Uni endi jah hammasini sizlar bilmasangiz ham biz bilamiz, o'shanchida bo'lganmiz, opani yonida bo'lganmiz o'sha paytlarda. Zapretlarga nimaga tushganmiz, tushgan ular hammasini misol uchun o'zining sabablari bor-da. Bu ehtiyotkorlik qilish kerak. Mana Jahongir Otajonov ham chiqdi prezident bo'laman dedi. Bir nimalar bo'lib, shov-shov bo'lib, trendga bo'lib chiqib ketdi-ku. Men boshda hazil deb tushundim shuni. Seriyozmi? Ben eli PR uchun qilinayotgan narsa deb o'yladim-da. Lekin qarasam jiddiylashib ketyapti. Va bu ishi bilan Jahongir aka ham xato qildi-da. Men uni gapirgan gapi uchun emas, san'atni xatosini qilib qo'ydi. San'at orqasidagi san'atkorlarga. Ertaga u yoqdagi davlat rahbarlari ham san'atkorlardan cho'chiydigan bo'lib qoladi-da. Ya dedi, shuncha xalqqa dedi, muxlis yig'ib-yig'ib bu ertaga qo'zg'olon ko'tarish ham tortmaydi. Endi bitta ipini tortitsa hamma san'atkor mana shunda san'atkorga bo'la kerak. Yotadi-da, san'atkorga erkinlik kerak. Lekin erkin bo'lishda ham jahaligi yayloqqa qo'yilgan qo'chqordek sakrash kerak emas. Ijodda haligi nima deydi, granitsani bo'lish kerak qaysidir ma'noda. Ja endi ortiqcha haligi to'siqlar bilan emas-da, san'atkorga juda ko'p narsa bog'liq. Hozir masalan aytaylik, kecha chiqqan bir san'atkor, otini aytsam hozir xafa bo'lib qoladi-da, misol uchun. Xafa bo'lmasligi uchun umumiy ma'noda yosh estrada yulduzlari, haligi bironta unvoni yo'q, boshqasi yo'q, lekin zvezdani osmon qadar beradigan san'atkorlar bor-da. Ana shular misol deylik, bitta to'yga bordik. Video shu chiqdi-da. Falonchi artist kelayotgan ekan, soat 11 da kelar ekan desa, o'tirgan xalq 11 gacha kutadi deb o'ylaysizmi shu san'atkor? Bora dedi uyimga borib dedi, undan ko'ra uxlayman dedi. Lekin soat 11 ga Sherali Jo'rayev kelar ekan, Yulduz Usmonova kelar ekan desa 90% xalq kutadi o'shalar. Ko'rdingizmi? Bu ustoz san'atkorlarga juda ko'p narsa bog'liq. Lekin ustozlar shogirdlarni ko'p gapirishadi, ko'p kamchiligini aytishadi. To'g'ri, haqligi bor. Lekin ba'zi oshirib borishadi ham ustozlarimizga. Ham men e'tirozim bor ba'zi bir ustozlarimizga. Shu topda men kameraga qarab turib aytmoqchimanki, mendan hech kim xafa bo'lmasin. Bugun senzura deyapmiz. Xalqqa ochiqlik bemalol qo'yib berildi. Shu topda men bugun san'at jarayoqasiga kelib qoldi deb intervyu berishdan oldin uyalishimiz ham kerak ustozlar. Qattan jarayoqasiga kelib qoldi. Aslida ustozlarimiz ko'p joyda haligi yosh estrada xonandalarni tanqid qilishadi. Tanqid qilishdan oldin ularga ham qaysir yo'nalish berish kerak-ku. Hech kim osmondan haligi zo'r zvezda bo'lib pastga tushmagan, o'zi sizlar ham ma'lum bir etaplardan o'tib, unisini dakkisini yeb, bunisini dakkisini yeb shu darajaga yetilgansizlar.
Lekin bugün bizge ustozlik qiladigan ustozlarimiz o'zimizni oyog'imizdan bol to'rt tursa. Takki yo'q. Nima foyda? Qatr boshlanadi unda. Umr bo'yi bitta odam haligi Sheral Jo'rayev bilan Usmonova yotvola eshitmaydi-yu. Mana bugun xalqqa kim kerak bo'lyapti? Shohruxxonni eshityapti, masalan, mana men eshitaman. Munisani kimdir eshityapti, kimdir Rayhonni eshitadi, kimdir Ziyodani eshitadi, kimdir Hilolani eshitadi. Misolda endi, kimdir Dilfuza. Kecha chiqqan san'atkorda ham to'rtta bo'lsa ham muxlisi bormi, uni haqorat qilib kamsitishga hech kim haqqi yo'q. To'rtta bo'lsa ham eshitadigani bor o'sha odamni ham. Siz bilan biz eshitmasak. Lekin keyin mashina qilib turib, yo'l bermay, yo'l bermasdan oxir TikTokga yopishib, o'sha san'atga qiziqqan odamlar u rejissyorga bordi, kinoda o'ynaydi. Bu rejissyorga bordi, kinoda o'ynaydi-da. Oxiri hech bola pulga borib taqalgandan keyin, "Ey" dedi-da, o'zini keyin TikTokda ko'rsatish boshlangandan keyin karantin paytida lov etib yonib ketib, mana hozir san'atdan TikTok bo'lib qoldi. Qaysi sahnaga qarasang, qay men otini etmay qo'ya qolaman. Men o'zimni ham hali shogirdim ko'p o'xshaman Dilshodda, Dilemini. O'zimni shogirdim bu bola. Haliga nima deydi maydalashib ketib qolma masxarabozga o'xshab qolma qilsang globalni narsalarni qil cho'tki qil gap yo'q senga zo'r deyman trend u meni shogirdim Sanjar yonidagi nima edi Abdurahim Javohir hammasi meni Javohir endi o'quvchim 300-chi maktabda o'qigan o'zim o'quvchim qolgan hammasi o'zimizni qo'limizda o'sgan bolalar ular avariya bo'lganda ham Dilemin sizni shogirdingiz shunaqami? Dilemin shogirdim o'zim. Shuning uchun men qolgan TikTokerlarga ham endi men yaxshi tanimayman masalan ko'pchiligini. Lekin shular qanaqadir yo'l qilib bo'lsa ham xalqqa tanildik. Mana haligi Sardor Mamadalevni konsertiga bir taklifnoma kelib qoluvdi. Bordik endi. Hurmat yuzasidan bordik. Yonimda aniq o'tirgan ekan. Nima edi? Daston Ergashev. O'sha bola ham oddiy gastrobayter bo'lganda viloyatda, Rossiyada. O'shatdan gitarada qo'shiq aytib chiqib ketib qoldi. Daston Ergashev. Daston Ergashev-da. Daston Ergashev. Xullas kalom o'sha bola ham chiqdi-da, Sardor bilan qo'shiq aytayotdi. Men dedi, necha yildir SMS yozgan ekan-da Sardor Mamadaliyevga. San'atini yaxshi ko'rgan. Shu shogird tushay, siz bilan bir ko'rishay deb rosa aliga qilgan. Endi u balki ko'rmagandir, balki ochmagandir, balki ko'rib turib ko'rmagandir. Bizga ham aytdi, "Yo'q, ko'rmadim, ochmadim." Lekin ko'p narsani biz ham ko'rib turib, rosa ochmagan paytlarimiz bo'ladi. To'g'risini aytish kerak-da. Endi o'sha sizni bergan savolingizga javob beradigan vaziyat bo'ladi. O'tirib siz bilan suhbatlashadigan vaziyat, suhbatlasha olmaydigan vaziyat bo'ladi. Uni tushunish kerak xalqqa. Chunki bir kunda mingdan ortiq SMS keladi. Har bittasiga o'tirsang, kuning ishsiz o'tib, o'sha uyda o'tirishingga to'g'ri keladi. Shundan shu bola mana qarang trendga chiqib ketdi-da. Ertaga o'sha kecha buni SMSni ochmagan odamlar, aliga qilgan doq qilib qo'li bilan bunday itarib qo'ygan odamlar sekin o'zi qo'shiq aytyapti. Bu uni aslında yutqizganida, bu tek-tegini olib qaraydigan bo'lsak-da, ko'p odamlarga haqida gapiryapman. Bitta Sardor Mamadaliyev emas. Biroz shu yerda gapirilgan gapini aytdim xolos. Ya'ni xabar bo'lar ertaga dodvoy solishmas. Misol qilib, holatda keltiribman bu narsani. Mana aytaylik kecha mana anu bola Jaloliddin. Jaloliddin bunga yozgan ekan, men bu qo'shig'imni aytgin, anu qilgin deb. Bunisi ham kibrga berildi shekil, to'rtta qo'shiq aytib. Keyin uni ham mensimaganda Allohni qarang-da, chaqpalakda zo'rligini. Teskari qilib turib, taq etib Jaloliddinni chiqarib qo'ydi. Hozir men masalan Jaloliddinni bir 5-6 ta qo'shig'i bor menda. Juda tez ko'tardi. Men eshitaman, chunki dard bor. Anunda Muhammad Dilshodni to'yida Muhammad Ziyo bilan o'tirib qoldik. Muhammad Ziyo aytadiki, "Aka, hozir trenddasiz. Siz ham bir narsalar qilsangiz bo'lmaydimi?" deb gaplashib qoldik-da. Keyin men dedim, "Jaloliddin degan bola chiqibdi sizlardan" dedim. Shunaqa zo'r vodiylik bola ekan, qo'shig'i zo'r ekan, menga mana bu qo'shig'i yoqdi desam, eshitib turdi. Aka, ovozingiz ham bor ekan, talantingiz ham bor ekan. Nega hozirgi trendingizdan foydalanib qo'shiq chiqarib portlatmaysiz? Deyapti-da endi u ham o'zining fikrini aytyapti. Lekin didingiz bor ekan qo'shiq tanlashga deyapti. De o'sha bola ham. Mana qarang, yo'q joydan bitta akaxonlarim bilan
ko'tarildi-da shu bolalar. Lekin agar bular ertaga kibrga berilib, ertaga bularni hammasi voy, mana bunaqa qilib osmonda yuradigan bo'lsa, ertaga qarsaychalar olib chiqqan xalq va boyagi savolingiz ustoz bilan shogird degan masalangizni hozir qisqacha bir sharh sifatida shu narsani aytishimiz mumkin. Yo'q bugungi kunda. Hamma o'zi uchun o'zini arabasini o'zi yetaklayapti-da. Yo'q. Men xohlardimki, ertaga masalan bu gapni oldin ham aytganman. Hozir ham aytaman. Ertaga bu san'atkorlar, ustozlar o'lib ketadigan bo'lsa, hech kimni ko'tiga pivoklay surib yopishtirib qo'ymagan. Mana shu 100-ga 10 yil o'tirasan deb. 70 ga chiqsa shapka otilyapti hozir. To'g'risida. Bu san'atkorlar ham misol uchun ertaga mayli uzoq yashasin, Alloh umr bersa uzoq yashasin, lekin issiq jon bilib bo'lmaydi. Faqat ertaga ketib qolsa, ertaga izidan kim? O'sha aliga mana bugun nimaga nom o'chmadi? Aliga Komiljon otani yozibdi, Ma'murjon Uzoqovdi, Komun Ismoilvan, Mug'irdon Xoliqovni. Nimaga bu san'atkorlarni nom o'chmayapti? Chunki Kamoliddin Rahimovlar bor. Bular hammasi o'ziga yarasha orqadan iz qoldirib qo'ydi-da, shogirdlari bor. Ularning qo'shig'ini davom qiladigan, ularning qo'shig'ini xalqqa yetkazib turadigan bor-da. Lekin ertaga bunisi chiqsa, meni qo'shig'im aytma deb janjal qilsa, bunisi chiqsa, uni qo'shig'ini aytma deb janjal qilsa, ertaga u qo'shiqlar o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketadi. Shundoq podsholar, ajdodlar o'tib ketdi. Eslagan o'sha tarixshunoslar eslamasa, hozir bironta maktab o'quvchisini to'xtatib turib, Alisher Navoiyni hayoti haqida, yo Amir Temurni hayoti haqida so'rang. O'sha kitobda yozilgan tug'ilgan yil, o'lgan yilni ham agar bilmasa, bilmaydi. Shunaqa darajaga kelib qoldik-da. Bu o'sha mana jarlikni yoqasi. TikTok chiqib, endi polni itarvara qoldi bizam. Ketdik pastga qarab. TikTok ham yopildi. Yopilmadi, ishlayotibdi hammasi. O'zbek bor, imkonini topad. VPNni ulab bo'lsa ham kiribamiz hozir. Suhbatlashganimiz juda ham zo'r. Lekin haqiqatda gapirishingizda bor, o'sha adatlar bilan yopan yo'nalishiga ham o'sha konkretno gapirish usullaringiz hali orasida bir berishlaringiz, gapirish ham o'sha o'xshab ketadi. Yo'q, o'xshashda emas. Mana ko'pchilik aytadi, balki nima uchun Yulduzmon tanlangan, masalan aytaylik. O'sha men yosh bo'lganman, sizlar qatori sizdan kichkina yigit bo'lganman. Nima uchun Yulduzmon tanlangan? Nimaga uchun Rayhon bo'lgan o'sha paytlarda ham, Shahzoda bo'lgan? Yo, Munisa yaqinda chiqdi-yu. Yo'q edi u paytda, Munisa yo'q edi. Nima ularni tanlamasa aynan shuni. Balkim qaysidir ma'noda xarakterdagi bir o'xshashlik bo'lgani uchun balki emindan shu inson tanlangandir shu san'atda ichidan-da misol uchun. Keyin shu yo'sinda men xohlardimki, mana shu san'atkorlar yoniga shogirdlarni olib, bir shogird ustoz kechasini o'tkazsa, hamma san'atkor bitta katta yakkasaroyga yig'ilib, restoran, eng katta restoran, hamma o'zini shogirdlarni bellashtirsin, o'rtaga olib chiqib. Ana battle bo'ladi. Ana san'atga seni shogirding ichib qo'ydi-yu, seni va yeb qo'ydi-yu, seni zo'r ekan, voy degan narsa bo'lsa, ana bu qancha g'oya yangilik qilsa bo'ladi-da. Yo'q, bizniki faqat ana shunaqa. Oyoni ham qo'shibdi-ku, faqat o'zim bo'lsam. Yo'q, qachongacha? Ertaga o'lding, ketding. Bo'ldi. 1 yil, 2 yil eslanarsan. Lekin seni orqangdan ertaga mushiging, burgasi o'lib qolsa ham janozasiga boradigan shogirding bo'ladi. To'g'risida endi shogirdlarni ham har xili bor, to'g'ri-ja. Ustozi ertaga mavnaqa bo'lgandan keyin mensimaydigan shogirdlar bor. Har xili bor. Aynan bugungi ko'rsatuv ochiqchasiga bo'ldi Rustam aka. Juda yaxshi. Tashrifingiz uchun juda katta rahmat. Aynan mana vaqt ajratib kelganingizga rahmat. Aynan yulduzlar bilan suhbatda sizni ko'rganimizdan juda ham rahmat. Taklifimiz uchun rad etmay kelganingiz uchun rahmat. Bu haqida biroz ma'lumot qadar beri yozaman bularga. Yolg'on bo'lmasa to'g'rimi? Aynan taklifimiz yo'qmi kelganingiz uchun, chunki yangi bir o'zi intervyuni bermayman degan edim. Oxiri o'sha domlalar masalasidan keyin deyarli charchaganman. Intervyu bermayman, ki qo'y, men tilim sal chatoroq. Sal narsani gapirib qo'ysa ertaga aniq bo'lib ketadi. Mana PR deymiz-ku, PR ham har xili bor-da.
kimdir haligi yasama piyar qilib turib portlashni xohlaydi. Lekin mana shu kungacha e'tibor qiling, meni orqamdan chiqqan shov-shuvga sababchi bo'lgan meni narsalarim hammasi aynan intervyuimdan yo bir narsadan shov-shuvga aylangan. Nimagaki haligi qilsang, bir narsaga erishmoqchi, shov-shuv qilmoqchi bo'lsang, qog'ozga o'ramasdan gapirsang, o'sha narsa haqiqat desang, shov-shuv o'zi qilib bo'lib ketadi. Men hech qachon ataydan shu gapim chiqib trendga chiqadi, shu gapim piar bo'ladi deb gapirmaganman. O'sha imini meni suhbatimdan qirqib olinib, o'zligini o'zligi piar qilib, o'zligi bir-birini go'shini yeb, mashina qilib, kema o'rtaga qo'shilib, mashina qilib bo'lib ketgan ko'p joyda. O'sha oxirgi intervyuim ham mana undan keyin intervyu bermadim. To'yim kuni, tasavvur qiling, bugun meni baxtli onlarim, baxtli kunimda menga alam qilgan joyi nima bo'lgan? Taxtda o'tiribmiz kelin-ku, qo'limga sapshenya kelyapti 21 noyabr. Ochaman. O'sha 1 yil oldin berilgan intervyu o'zi 20 minut gapirilgan o'sha mavzuda. Lekin o'shan 2 minut, 1 minut, 3 minut qilib qirqib, haligi boshi yo'q, oxiri yo'q qilib tushunarsiz. Mana o'zgarib ketib qolganda. Repet qilib, montaj qilib, yopishtirib, kerakli joylarni qirqib boshqa qilib tarqatib tashlashdi-da. Natijada uni boshini eshitmagan odam oxirini tushunmaydi. Chunki meni gapim har bitta meni savolingizga cho'zilib-cho'zilib javob bera olmayman. Sababi xalqqa tushuntirish kerak bu narsani. Ko'pchilik qisqa valonda savol-javob qilish xohlaydi-da, ko'proq savol beriladi. Vaqtdan yutish uchun ham shunaqa. Lekin men unaqa narsani xohlamayman. Sababi san'atkorlar ham o'zini fikrini erkin bayon qilishga o'rganish kerak. Hozir to'yga chiqib, ikki qiz tabriklab bering desa, shunaqa san'atkorlarni ko'rganman, juda mashhur. Lekin qo'y meni gapirtirmang, gapirishni bilmayman deydi. Bor-da, intervyu ham bergisi kelmaydi shu san'atkorlar. Da, chunki tinch quloqimda ham emas, chunki gapirish anaqasi yo'q-da, intonatsiyasi noto'g'ri, diksiya ishlamaydi. Ikkita gapi bir-biriga ulamaydi. Shuni ketidan faqat shu ashulasini aytadi ketadi. Xalq bilan muloqot qilsagina san'atkor yonish uzoqroq bo'ladi. Ertaga biz ham xalq bilan muloqot uzib qo'ysak, ertaga bir hafta ko'rinmasam, men o'zi bilaman, prosmotrimdan bilaman. Orada men videolar qo'ymay ketdim-da. Vaqtim bo'lmadi, o'zi misol mazam bo'lmay, mana shunaqa qilib bo'lgandan keyin o'zi prosmotr tushib ketdi. Xalq bilan doimiy muloqotda ushlab turish kerak ekan. Albatta. Sizni ko'rib turish kerak ekan xalq. Ana o'shanda xalq bilan yana ham kontakt zo'rroq, kuchliroq bo'lar ekan-da. Rahmat. O'z nihoyasiga yetib olmoqda azizlar. Bugungi yuzlardan suhbat ko'rsatuvning aziz mehmoni Rustam Usmonovdan bitta shov qo'shiq eshitmasak bo'lmaydi. Chunki har bitta yulduzlarimizdan qo'shiq eshitamiz. Sizdan ham eshitmasak bo'lmaydi. Qo'shiq nima qilasiz, sizlar eshitibek? Eshitmasak bo'lmaydi. To'rt qator bo'lsa ham eshitmiz kerak. Desert. Qarang, har safar mana san'atkorlardan qo'shiq eshitasizlar, boshqa qilasizlar-yu. Hozir men hozir miyamga kelib qoldi-da. Mana shu ustoz san'atkor Shuhrat Nuraliyev vafot qilayotgan paytda asos yonida men bo'lganman. To o'lib jag'larini boylagan ham o'zim bo'lganman. Morgga borganda. Shu insonning bir she'ri bor edi-da. Men qo'shiq eshituramiz. Aytishdan qilmayman, lekin ozgina men bilan zerikarli ham bo'lishi mumkin suhbat, chunki men unaqa jahligi pozitiv kayfiyat bera olmayman, lekin mani gapimda katta falsafa bor-da. Uni o'tirib muxlislar eshitsa, o'ziga bir nima motivatsiya olishi mumkin. Shu she'rni men imkon bo'lsa shu she'r bilan yakunlasak, agar imkon bo'lsa. Albatta. Shuhrat Nuraliyevning so'zi bu. Dunyo savdosida kezib sarsona, savdosi hech pishmas ishq sotib oldim. Oldim-u ul ishqni dardini bilib, keraksiz matohdek soylarga otdim. Soylar olib ketdi boshqa mijozga, men esa xuvillagancha qoldim. Eh, yana qachon tushaman bozorga, rastalar oralab izg'ishdan toldim. Dunyo savdosida kezib biryona, hijron deb atalmish do'konga kirdim. Qarangki, bu safar o'zimga lob loyiq ayriliq sotib oldim. Dunyo savdosida kezib sarsona, oxir makonimga yetib ham keldim. Qarangki, bu safar o'zgalar olgan kafanda, o'zgalar qo'lida mozorga ketdim, deydi.
Bunu o'lishdan oldin yozganda qarang, buni oxiri ham bor-da. Hatto kapallikni ham o'zlari ololmadilar-da. O'sha uydan oldik, endi onalari o'zlariga hali tirikdilar, rahmatli Sodiq opa. O'sha jarayonda uylarni olib kelib, ko'mib, hatto o'zini tobutini o'zi ham ko'tara olmaydi. Inson qarang, o'zgalar kiftida dedi. Mozorga ketdim dedi. Qani sen kimsan zorman deyotding. Hatta o'zing tobutingni ko'tara olmayapsan degan ma'no bor-da. Yotibsan, murdasan o'zi. Seni xalq shunda olib borib qabrga tiqib kelyapti. Bo'ldi. Qaqacha bording degan joylari bor. Shuning uchun bu hayot bir umr nima umr aslida deydi. Bir yumaloq tugmacha yo'l deydi. Bir aylansang qarib o'zi o'limingga tayyor ham bo'lib qolasan. Shuning uchun azizlar suhbatimiz cho'zilgandan cho'zilishi mumkin. Yana ham soatlab sizlar bilan suhbat qilishimiz mumkin. Bu do'stlarimizga, akalarimizga, ukalarimizga ilohim boshlagan xayrli ishlarida omad tilayman. Mana Ramazon oyida ko'pchilik uyda bo'ladi. Sizlarga ajoyib suhbatlarni taqdim qilib harakat qilayotgan barcha ijodkorlarga mana shu yerda jonkuyar ishchilariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Chunki san'atkor o'zi chiqib mana bu yerda premyer efir qilib gaplashish u boshqa narsa. Lekin undaqa suhbat qilib turib, xalqqa yana ham san'atkorni ochilmagan qirralarni ochishda blogerlarni, jurnalistlarni alohida o'rni beqiyos. Shuning uchun sizlarga faqat va faqat omad, ishlaringizda ulkan zafarlar tilayman. Ertaga vaqt kelib, san'atkorlar mana hozir yalinib chaqirdim dedingiz-ku. Ko'p san'atkorlarni. Opa, vaqtingizga qarab ish shunaqa boshlanadi. Ertaga sizni ham davringiz kelar 1-2 yildan keyin. Oyog'ingizni cho'zib qo'yib, "Ha, nech pul berasiz?" Ertaga yosh san'atkor o'zining reklamasi uchun ham pul to'lab chiqyapti. Imkonsiz. Ertaga kameralarning vaqti, insonlarning vaqti hammasi bu pul, azizlar. Shuning uchun pul so'rasa, yensanglar qotmasin. Nimaga tekinga chiqmaysiz to'yga deb? Men tekinga chiqsam nima? Meni kimdir boqib ketadimi? Yo oilani kimdir boqadimi? Siz ham shunaqa paytingiz kelsin, sizlarniki ham kelsin. Anti san'atkorlar pulini ko'tarib, taxlanib tursin reklamaga muhtoj bo'lib. Shunaqa darajaga yetsin bu sayt. Bugun shokuz deymiz, boshqa ular ham birdan bo'lmagan. Bugun hozir bitta reklamangizni berish qancha pul turadi? Hozir televizor odamlar deyarli ko'rmayapti, hamma internetda, hamma shu YouTube bilan oboray sarson. Shotdan YouTube kanalining ichida eng prosmotri zo'r, eng dahshat kanallardan bittasiga aylanishiga tilakdoshmiz. Sizlar bilan yanagi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha didor g'animat, ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Davr informatsion dasturi uchun maxsus deydim. Azizlar, keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling. Bizning boshqa omimiz Panorama studiyasiga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz va Rustam Usmonovga o'z minnatdorchiligimizni bildirib vaqtlarini ayamang, bizning ko'rsatuvimizga kelganlar uchun rahmat. Sog' bo'ling. Ko'rishganda ko'rishguncha kommentariya kutib qolaman. Negativ buzing yozaveringlar. Chunki gunoh xoladigan pilisoslarim kelyapti. Rahmat.